Bugun matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Mana. Faqat hech kimga qo'p. Chunda. Hoy, hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay. Let's go. Bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysan? Ha, albatta. Ana ketdik. Rus tili darsidan yordam ber. Yeah, qalpoq qilib tashiyman. Nachili. Baxtiyor, ingliz tilini o'rgan. Okay, my friend. Go. I'm way. Baxtiyor, matematikadan qiynaldim. Istasang, kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham beliga tepdinglar. Shunaqa ham ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobo, kitoblardan ehtiyot bo'lib foydalan, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Baxtiyor, bizga o'rgat. Xo'sh. To'rtinchi masalani yechib bo'ldim. Yana ikkita masala qoldi. Bu ikkalasini ham bajarib bo'lsam, matematikadan vazifam qolmaydi. Agar mashina 50 km soat tezlikda harakatlanayotgan bo'lsa, u 200 km masofani qancha vaqtda bosib o'tadi? Xo'sh. Agar mashina 50 km soat tezlikda harakatlansa, bu degani 1 soatda 50 km masofa bosib o'tadi degani. 200 km masofani esa shunda 200 km masofani 4 soatda bosib o'tadi. Ha, aniq 4 soatda. Axir bu masala juda oson-ku? Javobi to'g'ri bo'ladi. Mana shunday. Yana qaysi fandan vazifam bor edi? Matematikadan bajarib bo'ldim. Ona tilidan vazifa yo'q edi. Qaytgancha. Bundan vazifam bor edi-ku? Ha, mana yozib qo'yibman. Vazifa. Yurtim bo'ylab sayohat mavzusida rasm chizish. Qanday rasm chizsam ekan, ha? Qayerga qo'ygan edim, ha? Shu yerga qo'ygan edim shekilli. Ha, mana, topdim. Ehe, chang bosib ketibdi. Ashu. Sog' bo'l. Ha, nima bo'ldi? Bugun erta kunda turib qolibsan? Qayerdandir bir yerdan burnimga chang kirdi. Bilasan-ku, mening changga allergiyam bor. Changni uxlab qolgan bo'lsam ham sezaman. U narsa nima? Qaysi narsa? Hozir mendan yashirding-ku. Hech narsa yashirganim yo'q. Bu nima? Ha, bumi. Bu shunchaki O'zbekiston xaritasi. Unda buni nega mendan yashirding? Yashirganim yo'q. Bobur, aldash yaxshi odat emas. Axir o'zim ko'rdim-ku. Chang shuning ichidan chiqqan edi. Shuning uchun berkitayotgandim. Seni qara-yu. Shuni shunaqa deb aytsang bo'lmaydimi yolg'on gapirmasdan? Boshqa qaytarilmaydi. Kechir. Ha, mayli, qo'yaver. Kechirdim. O'zi nima qilayotganding? Menmi? Men uy vazifasini tayyorlayotgandim. Qanaqa vazifa? Ustozimiz
yurtim bo'ylab sayohat mavzusida rasm chizib kelinglar deb vazifa bergan edilar. Shuni bajarmoqchi bo'lib, qayerga sayohat qilsam ekan deb o'ylanib turgan edim. Xo'sh, qaysi viloyatga sayohat qilmoqchisan? Bilmasam, hali o'ylab ko'rmadim. O'zi birorta joyga sayohat qilganmisan? Yo'q. Unday bo'lsa, men senga O'zbekistonda sayohat qilish mumkin bo'lgan eng yaxshi joylarni aytib beraman. Qani, unda boshladik. Birinchi navbatda sayohat qilish mumkin bo'lgan joy bu Toshkent. Chunki Toshkent poytaxt. Toshkentda ko'zga ko'rinadigan juda ko'plab joylar bor. Masalan, turli xil bog'lar, inshootlar va ko'ngilochar maskanlar bor. Toshkentda ko'zga ko'rinadigan joylardan yana biri bu metro. Metro bekatlari juda chiroyli qilib, Yevropa va milliy uslublarda bezatilgan. Butun Toshkentni aylanib bo'lganingdan so'ng, Afrosiyob tezyurar poyezdiga o'tirasan-da, Samarqand, Buxoro taraflarga qarab ketasan. Samarqandda ham juda ko'plab tarixiy joylar, inshootlar va sayyohlik zonalari mavjud. Har yili bu shaharga minglab turistlar kelishadi. Samarqanddan chiqib, Buxoroga yo'l olamiz. Bu yerda ham juda ko'plab ajoyib va g'aroyib narsalarni uchratishingiz mumkin. Ko'pchilik O'zbekistondagi mashhur joylar desa, Samarqand va Buxoro deyishadi. Lekin bizda hali Xiva, Qarshi, Qo'qon va shu kabi ko'plab shaharlarimiz turibdi. Xullas, sayohat qilgani o'zimizning yurtimizda ham yetarlicha joylar bor. Sayohat qilish kerak, Bobur. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni o'zimizning yurtimizdagi tarixiy joylarga sayohatga olib boring. U yerlar bilan tanishtiring. Bolalaringizga tarixni ko'rsating. Uni o'rgating. O'zligini bilgan millat farzandi kam bo'lmaydi.